Bismillah. Voy, voy, voy. Wow, judayam taxir, judayam taxir. Sizlar tarafda nima deydi buni? O'zbekistonda juda ko'p joyda buni dosha deyishadi. Bizni Andijonda vodiyda buni g'o'ra deyishadi. Sizlar tarafda nima deydi? Kommentga yozinglarchi. Ba. Aka, stakaningizni maqtana olmang deydi hozir kimdir. Tuz va achchiq. Voy, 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 achchiq bilan tuzni qarang, mo'ng qarang, nima deyapti? Wow. Bosh homiy tammas. Oh. Achchiq solib olaylik. Achchiq. Zo'r aytdi, вообще zo'r. Ah, xullas, yaqinlar, hammasini sizlarga maslahat beraman, hammasini kombinatsiya qilib bitta yeb ko'ringlar. Там просто bomba, dahshat, maza qilasizlar. Talas so'kinishi yo'q. Allohga omonat.